Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'la palakat deb qo'ydi qiz va uning gullarini sinchiklab tomosha qildi. O'rtasidagi gullardan biri xuddi birovning qonsiragan ko'ziga teparoqdagi dog'lar bo'lsa, jahldor ayol kishining chimirilgan qoshiga o'xshab ketardi. Unga uzoq termilib qoldi. Ko'chadagi shamol epkini deraza tirqishidan kirib, palakni jonlantirganday bo'ldi. Qiz bir seskanib tushdi. Ko'rsatkich barmog'ini to'g'ri ko'zning qorachig'iga tiqib olish uchun endigina olib borayotganda bir kalamush oyog'ining ostidan chopib o'tib ketdi. Qiz qo'rqib qichqirib yubordi va o'zini tashqariga otdi. Qichqiriq ovozini eshitgan Mehri aya jon alfozida tashqariga chiqdi. "Ha qizim, tinchlikmi?" "Kalamush", dedi qiz qaltirab. "Shundoq oyog'imning tagidan o'tib ketdi. 1000 marta aytdim-a, bu dadasiga kalamushlarni yo'qoting deb." "Ha xayriyat, qo'rqib ketdim", dedi ayol va ko'ksiga qarab tufu deb oldi. Shu mahal darvozadan "Voy, kim bor?" deb qo'liga ko'k selofan xalta ko'tarib olgan Ma'rufjon kirib keldi. Guljamol hovlidagi yumushlar bilan band edi. "Assalomu alaykum xolajon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Kecha biz jo'ralar bilan Shomurodni ko'rgani boruvdik. Qizni ham taklif qilishdi. Juda odobli, aqlli ekan. Ismi Sarvinoz." "Bay, eri o'lganmikan-a?" so'radi xola yana bir bora achinib. "Ha, o'xshatmaguncha uchratmas deydilar-ku. O'rtog'ingiz o'zi nima deyapti?" "U aytayaptiki, oyimga yoqarmikin ish qilib deyapti." Shu payt Guljamol choy ko'tarib kelib qoldi. "Yaxshi o'tiribsizlarmi?" dedi Guljamol, go'yo hech gapdan xabari yo'qday. "Voy qizim, suyunchi ber. Shomurod akang o'ziga munosib qaldiq topganmish." Guljamol allanechuk bo'lib ketdi. Tarvuzi qo'ltig'idan tushdi. To'yni ham cho'zib o'tirishmadi. Bahorning ser yomg'ir, dillarni yayratuvchi iliq kunlarining birida Shomurodning xonadoniga Toshkentdan kelin tushdi. Mahalla ko'yga yana xatmi osh tortilib nikoh o'qildi. Go'shangali xona 3-kelinning jihozlari bilan bezandi. Boshqa rasm-rusumlar qilib o'tirilmadi. To'rdagi serjilo palak kulaki bo'lgani uchunmi Sarvinozga yoqib qoldi. Buni olib tashlaylik deyilganida, "Yo'q, turaversin, qo'lda tikilgan ekan, antikvar", deb qo'ydi u. Mehri aya ham, qo'shni xonadondagilar ham Yaratgandan ularni asrashini so'rab duo qilib chiqishdi. Ba'zan ko'chaga chiqib, chirog'i o'chirilmagan go'shangali uy tomon xavotirli qarab qo'yishardi. Sarvinoz ilk kelinlik salomini Mehri ayaga, so'ngra Haydar akaga bag'ishladi. "Ko'p yashang qizim, kelinlik sizga biram yarashibdiki, qutlug' bo'lsin qizim. Ilohim baxtingiz ochilsin, qo'shganingiz bilan qo'sha qaring", deb duo qildi Mehri aya. "Aytganingiz kelsin oyijon", dedi Sarvinoz va avvalo ko'chalarga suv sepib supurib sidirdi. So'ngra nonushtaga urindi. Bu yerdagi udum odatlarni u Guljamoldan so'rab surishtirib bilib olgandi. Hammalari birga ayvondagi so'rida nonushta qilishdi. "Hoy Shomurod", "Labbay oyijon, ikkoving o'ng qulog'ing bilan ham, chap qulog'ing bilan ham eshitib olinglar", dedi jiddiy Mehri aya. "To chillalaring chiqmagunicha endi uydan bir qadam ham tashqariga chiqmaysanlar. Chiqib ham ko'rlaringchi nima qilarkanman. Oyoqlaringni sindiraman, tushundingmi?" "Xo'p", deb qo'ydi Shomurod kulib. "Indan keyin kelin bilan doim birga bo'lasan, uqdingmi?" "Xo'p bo'ladi oyijon", dedi Shomurod. "Men ham endi sizlarni qo'riqlab poylab yotaman." Xolaning bu hazili yoshlarning chehrasiga tabassum hadya qildi. Kayfiyatlarini ko'tardi. Aslida qatiqni ham puflab ichadigan bo'lib qolgan Mehri aya oilasining xavfsizligi choralarini ko'rib, 2 yoshga yo'riqnoma berayotgandi. Shomurod ishlab chiqarishda bo'ladigan bunaqa tadbirlarni yodiga olib kulib yubordi. "Oyi, biz hali texnika xavfsizligi qoidalari jurnaliga ham imzo qo'yarmiz. Kerak bo'lsa qo'yasan. Nega endi 2-kelinni to'kirib o'ldirdi? Bu seni o'sha e'tiborsizliging, bilimsizligingdan, bildingmi? Sen o'zingni ko'p ham aqlliman deb hisoblama. Palakatda bu xotin, sen ham lekin ja olding-ku", dedi Haydar aka gapga aralashib. "Deyman-da dadasi, deyman. Mana o'tgan yili qo'shni qishloqdagi bir kelin
ko'rpani sandiq ustiga yaxshi taxlamagan ekan. Emaklaydigan bolasini bosib qolib, dimlanib nobud bo'libdi-ku. Demak, o'sha taxlamani ham shoshilmay, o'z qonun qoidasiga amal qilib taxlash kerak ekanda. To'g'ri oyijon, ehtiyot bo'lamiz, deb qo'ydi Sarvinoz qaynonasining gaplarini jiddiy qabul qilib. Ehtiyot bo'linglar, bee'tibor bo'lmanglar deyman-da bolalarim. Keyin men kuyunganing bilan foydasi bo'lmas ekan. Inson bu dunyoga ne umidlar bilan keladi? O'zidan zurriyot qoldirish uchun yashaydi. Shundan so'ng Shomurod xona ichlari, jihozlar ilig'lik, osiqlik buyumlar, hattoki ayvondagi narvon va uning pilapayalarigacha o'ziga qarich-maqarich texnik ko'rikdan o'tkazib chiqdi. Juda ko'p kamchiliklarni topdi. Xayolan bayonot yozib, o'z-o'ziga hayfsan ham e'lon qilgan bo'ldi. Ammo baribir bir narsa uning e'tiboridan chetda qoldi. U Servant tepasidagi Sarvinozning antikvar mis oftobalari-yu, yiqqan tergan katta-kichik yodgorliklari edi. Ular ham inson hayoti uchun xavf tug'dirishi mumkinligi haqida o'ylab ko'rmadi. Oradan 2 hafta o'tgachgina bu ma'lum bo'ldi. Lekin endi kech bo'lgandi. O'sha kuni Shomurod xavfsizlik choralari bilan band bo'lib, hovli bog'da shamolda sinib tushish xavfi bo'lgan daraxt shoxlarini kesib o'tayotgandi. Shomurod aka, menga manavi xurmo shoxiga arg'imchoq yasab bering, iltimos, dedi unga choy olib kelgan sevgilisi nozlanib. Xo'p bo'ladi. Og'irligingiz qancha bor? 62 kiloyu 300 gramm. Bo'yingiz-chi? 165 santimetr. Yaxshi, men arqonlarni topib, 70 kiloli yuk yuklab, avval uni sinab ko'raman, xo'pmi? Voy, nega endi 70 kilo bo'larkan? Kelgusida semirishingizni ham hisobga olyapman-da, dedi Shomurod qornini do'ppaytirib ko'rsatib. Buni gazeta tilida oilaning istiqbolli rejasi deb ataladi. Unda figuram buzilib ketishini xohlarkansiz-da, dedi Sarvinoz labini burib. Yo'q, daraxt butog'ining qiyshayishi bilan arqonning yeyilish koeffitsiyentini ham hisobga olyapman-da. Voy, bo'pti. Men borib uylarning polini ho'llata bilan artib chiqmoqchi edim. Buni sanitariya me'yorlariga moslanish deb ataladi. Arg'imchog'ingiz tayyor bo'lganida chaqirarsiz, xo'pmi? Nima, ungacha borsam bo'lmaydimi? So'radi kuyov to'ra ayyorona qarash qilib. Yo'q, hozir mening dam olish koeffitsiyentim baland, dedi-da, Sarvinoz go'shangali uylari tomon noz yurish qilib ketdi. Shunday dono, hamfikr xotini borligidan Shomurod behad quvondi. Nihoyat kutilmagan qayg'u-alamlar barham topib, o'rniga baxtu iqbolli bir me'yordagi turmushi boshlangani uchun ko'nglida yaratganga shukronalar aytdi. Sarvinoz ham o'z ko'ngliga mos qalliq topganidan nihoyatda baxtiyor edi. U mumtoz qo'shiqlardan birini xirgoyi qilib, uy tozalovini, o'zining sevimli antikvar idishlarini artishdan boshladi. Ishqorli suv quyib, unga dokani botirib oldi-da, erining texnik nazoratdan o'tish chog'ida sozlangan taburetka ustiga chiqib, buyumlarni bir-bir hafsala bilan artib chiqa boshladi. Ayniqsa, koptogining tepasi nayzasimon uchlik, bejirim, milliy hoshiyalarga boy, qadimiy oftobani juda ham yoqtirardi. Uni birinchi bo'lib artdi-da, servantning eng ko'rinarli joyiga qo'yib qo'ydi. Qolganlarini ham birma-bir qo'lidan o'tkazdi. So'ngra idish-tovoqlar, shkaf polkalari, mebel sirtlarini erinmay tozalab chiqdi. Navbat polni artishga keldi. Shvabradan foydalangisi kelmadi. Chunki hamma yoq gilam bilan to'shalgan bo'lib, faqat pol chetlarinigina qo'l bilan artib qo'yish qulay edi. Servant tagi ochiq bo'lgani uchun u yerdagi ozgina changni ham payqash qiyin emasdi. Palakning tepadagi burchagi yana yelimidan chiqib osilib qoldi. Sarvinoz buni payqamadi. Servant tagini egilib artishga kirishdi. Bu paytda servant ichidagi, ustidagi idishlar, hattoki qandil ham qimirlayotgan, chiroq g'ira-shira lipillayotgandi. Servant tepasidagi antikvar buyumlarning shitirlab qimirlashini kelinchak ehtimol pol artayotganida gavdasining servantga tegib ketayotgandan deb o'ylashi mumkin edi. Ammo iqbolidan xursand, qo'shiq hirgoyisidan, o'zi sel bo'layotgan beg'ubor kelin uchun
bu tovushlar hozir ahamiyatsiz edi. Oqibatda Sarvinozning qomati mebelga qattiq urilganidanmi yoki boshqa bir g'ayrioddiy kuch ta'sir qildimi, qopqog'i nayzasimon mis oftobga qulab tushdi. Polga qulasa mayli edi. To'g'ri borib, Sarvinozning orqa miyasiga urildi. Urilsa ham mayli edi. Oftobaning bejirim qopqog'ining o'tkir nayzasimon uchi uning orqa boshiga sanchilib qoldi. Bechora qiz voy deyishga ham ulgura olmadi. Uning orqa miyasidagi asab tolalari uzilib, qon tizillab oqa boshladi. Sarvinoz biroz pitirlab turdi-da o'zidan ketdi. Shomurod arg'imchoq tayyor bo'lgandan keyingina undan xabar oldi. Haydar akaning xonadondan ko'tarilgan faryod hayqirig'idan, hattoki krandan oqayotgan suv, gulga qo'nayotgan kapalaklar, ko'chadan chopib borayotgan ot, odamlarni tuman markaziga olib ketayotgan Damas taksi, Mehri aya televizor ekranida tomosha qilayotgan xorazmcha raqs bir soniya to'xtab qotib qolishdi. Haydar aka ketmonini itqitib uyga qarab chopdi. Mehri aya o'zidan ketdi. Qo'ni-qo'shni, hatto taksidagi yo'lovchilar ham chopib kirib kelishdi. Tez yordam yetib keldi. Bir zumda hovli huvillab qoldi. Faqatgina xurmo shoxidagi arg'imchoqqina sokin va egasiz tebranardi. Sarvinozga unda uchish nasib qilmadi. Odam zotining ketma-ket bunday ayovsiz zarbalarga duchor bo'lishi va unga qanday dosh berishi mumkinligi haqida qoida yoki yo'riqnoma hali ishlab chiqilmagan bo'lsa kerak albatta. Shu bois Shomurodning o'z joniga qasd qilishi kutilayotgan hol edi. U o'zini o'sha arg'imchoq arqoniga osdi. Hech ikkilanmadi. Hech kim bilan vidolashmadi. Jo'ngina bordi-da, xuddi har kuni qilib yurgan ishiday o'zini osib qo'ya qoldi. Ammo keksa xurmoning shoxi pand berdi. Yigitning og'irligini ko'tara olmadi. Shomurod shox bilan birga yerga gursillab yiqildi. Bo'ynidagi arqon bilan dili vayron bo'lgan yigit butalar orasida yuz qo'llari tirnalib, betinim faryod chekib qolaverdi.